Hürmetli talebeler, bugünkü mavzumuz ceptelerde akbarat texnologiyaları, yani texnologiyaların aktüel başka tizimlerde akbarat texnologiyalarının kullanılışı. Şu mavzuda bugün sohbetimiz bo'ladi. Biz bunu quyidagi reja asosida rejalashtirib oldik. Tijabtining funksional tarkibi, tijabtining funksional sxemasi, tijabtining algoritmik ta'minlash tarkibi bo'yicha rejalashtirib oldik. Endi tijabtining funksional tarkibi deganda boshqarish maqsadiga asoslanib tuziladi. Bu ma'noda tijabti bitta umumiy maqsadga qaratilgan. Ya'ni maqsad vazifasiga biron texnologik jarayonni optimal ravishda olib borishdir. Shularga asoslanib tijabitini quyidagi yordamchi tizimlarda ajratish mumkin. Birinchisi, tijabitining dastlabki bosqichi. Ya'ni bu texnologik jarayon bilan o'lchov o'zgartirishlari va ijro etuvchi mexanizmlar. Albatta, bu yerdagi bog'liqlik texnologik jarayonni bilan o'lchov o'zgartirishlari ondan keyin o'tadi bu ijro mexanizmiga. Mana shu, demak, buni birinchi bosqichi deb qabul qildik. Tijabtining birinchi bosqichi o'tkinchi jarayonni boshqarish, ya'ni rejimga chiqarish hamda texnologik jarayonni ishga tushirish va uni to'xtatish bilan tugallanadi. Tijabtining ikkinchi bosqichida texnologik jarayonni ma'lum bir o'zgarmas yoki biror qonun bo'yicha o'zgaruvchi nominal darajada stabillashtirishdir. Tijabtining uchinchi bosqichida texnologik kattaliklarni programmali boshqarish va oldindan belgilangan vaqtda vaqtli vazifa bo'yicha texnologik jarayonlarni ishga tushirish, to'xtatish va rejimlarning almashtirish uskunalar holatini hamda davriy jarayonlarni dasturlar orqali boshqarishdan iboratdir. Tijabtining 4-chi bosqichida uning maqsadi vazifasi asosida texnologik kattaliklarning optimal miqdorlarini topish va ishlab chiqarish jarayonining texnik iqtisodiy ko'rsatkichlarni optimallashtirishdir. Ya'ni yana avtomatik nazorat va boshqarish jarayonining markazlashtirilgan darajasi hamda qo'l mehnatining yetarli miqdori bilan tavsiflanadi. Jarayonning ayrim kattaliklarini avtomatik rostlash avtomatlashtirilayotgan agregat yaqiniga o'rnatilgan uskunalarning ko'rsatishi asosida amalga oshiriladi. Tijabtining funksional sxemasi keltirilgan bu yerda. Bosqichlari mana bu yerda keltirgan nolovoy bosqichida mana datchiklar, texnologik jarayon, ijro etuvchi mexanizmlar, o'tkinchi jarayonning boshqarish rejimiga chiqarishi, undan keyin stabillash, ya'ni dasturli boshqarish va optimallashtirish bosqichlaridan iboratdir. Boshqarish tizimining ikkinchi bosqichi kontrol, ya'ni nazorat, rostlash va masofadan turib boshqarishning markazlashish darajasining yanada ortishi bilan tavsiflanadi va tizimda odam operator paydo bo'lishi bilan farq qiladi. Bunda boshqarish alohida shitga o'rnatilgan uskunalar orqali amalga oshiriladi. Boshqarish tizimining 3-chi bosqichida texnologik kattaliklar va uskuna holatlari haqidagi programma asosida olingan nominal miqdorlar kuzatish rejimida ishlaydigan quyi bosqich foydalanish va amalga oshirish uchun yuboriladi. Boshqarish tizimi iyerarxiyasining 4-chi bosqichi texnologik jarayon kattaliklari va uskuna holatlarining optimal miqdorlarini izlaydi hamda quyida joylashgan funksional yordamchi tizimning ishini boshqaradi. Shunday qilib, biz avtomatik rostlash tizimining algoritmik ta'minlash boshqaruv hisoblash kompleksining tarkibini aniqlash, shuningdek, boshqaruv hisoblash mashinasining tez ishlashi, xotira hajmi va ishonchligi talablarini ishlab chiqish imkonini berdik. Shu talablar asosida boshqaruv hisoblash mashinasi tanlanadi va texnologik jarayonlar avtomat boshqarish tizimini sintez qilish masalasi yakunlanadi. Tijabtining algoritmik ta'minlash tarkibi quyidagi funksional masalalarni o'z ichiga olishi lozim. Birinchidan, texnologik jarayonning borishi, markazlashtirilgan nazorat qilish. Ikkinchidan, ishlab chiqarishning ko'rsatkichlarini. Uchinchidan, bevosita raqamli boshqarishni va optimal operativ hisoblashdir. To'rtinchidan, texnologik bo'limlarni lokal optimallash.
Beşinciden, bütün teknolojiye bu işe global optimallash ve koordinasyalash. Altıncı, hadiselerini avtomatik anıqlash. Yettinci, başka hesablash maşinası ve ticabeti vasitalarını işke düşürüş ve işke yaraqsızlıklarını teknikavi taşkısı koyuş. Sakkızıncı, axboratni xizmat xodimlariga optimal ravishda berish. 9-dan ma'muriy texnologik xodimlarni va boshqarishning yuqori tizimlarini kerakli qarorlar chiqarish uchun yetarli hajmda axborotlar bilan ta'minlashdir. Ya'ni demak, quyidagi etaplarda, demak biz to boshlang'ichdan to oxirgi qaror chiqarishgacha yetarli bo'lgan axborot bilan ta'minlash vazifasini qo'ydik. Endi texnologik jarayonning borishi ustidan markazlashtirilgan nazorat qilish va boshqarish maqsadida yoki operatorga tayyorlash uchun axborotni boshqarish hisoblash mashinasidan maxsus hisoblash usullari orqali amalga oshirishdir. Axborotni markazlashtirilgan nazorat qilish mashinalari ham signallarni qayta ishlashi mumkin bo'ladi. Bu holda quyidagi amallar bajariladi. Uzluksiz o'chanayotgan signallarni diskret o'zgartirish, kodlash va dekodlash, ekstrapolyatsiyalash, interpolyatsiyalash, to'g'ri chiziqqa keltirish va filtrlash, ya'ni keladigan signallarni tushunarli tilda uzatish ma'nosida ishlatilyapti. Uzluksiz signallarni darajasi bo'yicha kvantlash Kotelnikov teoremasiga asoslangan bo'lib, u o'lchanayotgan miqdorni o'zgartirish kodining kichik xonasi birligiga teng bo'lgan kvantlash qadamiga karrali bo'lgan yaqin miqdor bilan almashtirishdan iboratdir. Datchiklarning sezgir elementlari odatda chiziqli bo'lmagan statik tavsifnomaga egadir. Bu teskari funksional o'zgartirish to'g'ri chiziqqa keltirish zaruriyatini keltirib chiqaradi. Uzluksiz signallarni diskret o'lchashda analog signalni so'roqlash chastotasini to'g'ri tanlash ham muhim ahamiyatga egadir. So'roqlash chastotasi kamayib ketsa, axborotning yo'qolishiga, o'lchov chastotasi haddan tashqari oshib ketsa, sxemaning murakkablashishi va mashina vaqtining isrof bo'lishiga olib keladi. Agar o'lchanayotgan miqdorning kattaligi kerak bo'lsa va u analog signalning so'rash momentiga mos tushmasa, ekstrapolyatsiya yoki interpolyatsiya usullari ishlatiladi. Bizni qiziqtirayotgan o'lchanayotgan miqdorning qiymatini oldingi so'roqlashlar natijalari asosida olish kerak bo'lsa, u holda ekstrapolyatsiya oldingi o'lchanayotgan miqdor qiymati zarur bo'lsa, interpolyatsiya usulidan foydalaniladi. Demak, biz yuqorida ko'rib chiqqanlarimiz asosida ishlab chiqarishning natijaviy ko'rsatkichlarini bevosita o'lchashning iloji bo'lmasa, u holda oldindan belgilangan nisbatlar orqali hisoblanadi. Bularga quyidagilar kiradi. Ishlab chiqarishning texnik iqtisodiy ko'rsatkichlari, ya'ni foydalanish koeffitsiyenti, mahsulot birligi uchun sarflangan energiya yoki ashyo xomashyo vaqt birligida material yoki energiyaning sarfi va boshqalar hisobga olinadi. Avtomatik o'lchashning yuqoridagi usullari va texnikaviy vositalari yaratilmagan texnologik jarayonlarda fizika ximiya kattalikni aniqlash uchun kerakli kattaliklar bilan stoxastik bog'langan bilvosita qiymatning o'lchash natijasi nazorat qilinadi. Tijabtining hisob masalani yechish uchun vaqt intervalida, ya'ni seminarda yoki kunda yoki oyda o'rnatilgan texnik iqtisodiy ko'rsatkichlardan foydalaniladi. Operativ boshqarish masalalarini hal qilganda texnik iqtisodiy ko'rsatkichlarning ayni vaqtda qiymatlarini qiyinlashtiradi. Bu holda o'lchanayotgan miqdorlarni transport kechikish miqdoriga so'rashga va uni transport kechikish miqdoriga teng bo'lgan vaqt intervalda o'lchashtirishga to'g'ri keladi. Bunda ajratish strategiyasini ximiyaviy texnologiya tizimlari uchun qo'llaniladigan quyidagi tartibda ishlatish maqsadga muvofiq bo'ladi. Ya'ni kattalikni stabillash, ayrim texnologik bo'limlarni lokal optimallash, butun texnologik tizim masshtabida koordinatsiyalashtirish.